2023 yil 19 fevral kuni Urgut tumani Quyuq Kamangaron mahallasida yashovchi fuqaro Urgut tumani ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilib, unda 2023 yil 18 fevral kuni soat taxminan 21:00 larda Urgut tumani Quyuq Kamangaron mahallasidagi Urgut City turar joy majmuasida joylashgan birinchi uyning oldiga oq rangli Lacetti rusumli davlat raqam belgili avtomashinasini qo'yib, yashash xonadoniga kirib ketganligini 2023 yil 19 fevral kuni soat 8:00 larda uydan chiqib qaraganida Lacetti rusumli avtomashinasi joyida yo'qligini ko'rib, ushbu avtomashinani topishda amaliy yordam berishini va noma'lum shaxsni aniqlab, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Hodisa sodir bo'lgan joyga yo'l patrul xizmati va tergov tezkor guruhi to'liq tarkibda chiqib, hodisa joyi ko'zdan kechirilganda, hodisa joyidan avtomashinaning eshik ochqich siniq bo'laklari, uzunligi 1 metr bo'lgan yelimli truba, energetik ichimlik idishi borligi aniqlanib, ular tegishli tartibda hujjatlashtirilib olingan. Mazkur holat yuzasidan Urgut tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan noma'lum shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilgan surishtiruv ishlari davomida ushbu holat aniqlanib, voyaga yetmagan AG Lacetti avtomashinasining eshigini yelimli truba bilan ochqich qismini sindirib ochib, uning kaliti o'zida turganligidan foydalanib, avtomashinani Urgut tumani Chorchinor mahallasi tomoniga boshqarib borib, yo'lning loy bo'lganligi qismida avtomashina g'ildiraklari botib qolib, avtomashina chiqarish va voqea joyidan g'oyib bo'lish harakat qilayotgan vaqtida Urgut tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilayotgan tezkor harakatlar davomida aniqlangan. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Urgut tumaniga 86 maktabga o'qiyman, 8 sinfga. Kecha saat 2:00 uydan so'ramasdan chiqdim. Keyin saat 2:00 Urgut City'ga kelsam, bir mashina ko'zim tushib qoldi. Keyin oldimga qarasam, katta plastmas shlang bor ekan. Keyin oldiga bossam, mashinaning sveti ham yonuq ekan, kaliti ham ichiga ekan. Keyin o'sha shlang bilan mashinani tastigidan ochib, mashinani haydadim. Mashinani yana to'qqa ettib, botqoqlikka botib qoldi. Keyin o'sha mashinani egasiga topshirmoqchi edim, ichki ishlar kelib olib ketishdi mana. Bu qilmishimdan katta pushaymonman. O'zimdan kelganidan ham bu ishni qilmasligini so'rayman. Joriy yilning 18 fevraldan 19 fevral kuniga o'tar kechasi taxminan soat 2:00 lar atrofida Urgut tumani Merganja mahallasida joylashgan ko'p qavatli uylar oldida qarovsiz qoldirilgan Gentra avtomashinasi olib qochilganligi to'g'risidagi ma'lumotni Urgut tumani ichki ishlar boshqarmasi navbatchilik qismi tomonidan xabar berildi. Zudlik bilan sohaviy xizmatlar bilan hamkorlikda voqea joyiga borib, ushbu avtomashinani topish va aniqlash maqsadida voqea joylari ko'zdan kechirilib, surishtiruv ishlari olib borildi. Hamda ushbu avtomashinasi Urgut tumani Chorchinor mahallasidagi ichki yo'llarda olib qochilgan avtomashinani olib qochgan fuqaro bilan birgalikda to'xtatilib, aniqlanib, voqea joyida o'sha yerda Chorchinor mahallasida holat qonuniy rasmiylashtirilib, avtomashina ko'rib turganingizda jarima maydonchasiga joylashtirildi. Hozirgi vaqtda surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini qarovsiz holda va kalitni o't oldirgichda qoldirib, jinoyat sodir etilishiga sharoit yaratmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.